Assalomu alaykum, assalomu alaykum, azizlarim. Mana bilasizlarmi, soat necha bo'ldi? Oho, 9:15 o'tdi, kech bo'ldi. Saboyimiz Toshkentga chiqib ketyapti, Toshkentga, mehmonjonlarga, kelin tog'asiga. Ana, vah vah, mana qaranglar kartochkani. Voy, nima deyapti bu? Mana qara, voy. Buni ham, kartochkalarni ham olib ko'rsatdi. Oti jo'na. Mana qara, ay joningdan. Mana, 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 mana go'shtlarni qara, go'shtlar. Qara, qara, qara. O, bismillah, mana qara. Nima deyin, Toshkentga uchyapti. Posilka. Rossiyaga ham jo'natyapmiz mana, xudo xohlasa. O, mana. Nima deyapti endi? Qaranglar, o. Yog'ini endi solamiz. Voy, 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 voy. Mana. Qani ketdik deydi mana. Saboy idish. Nima deyin, Toshkentjonga ketadi. O'raymiz.